Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillah nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruh ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hâdiye leh. Ve eşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد بقرة سورة 285 آيات أستعيذ بالله من الشيطان الرجيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير رسول الله صلى الله عليه وسلم ربسنين tarafından unga tushirilgan narsaga iymon keltirdi va mu'minlar ham kullun har birlari Allohga va uning farishtalariga va uning kitoblariga va uning rasullariga iymon keltirdilar. Allohning rasullari elchilaridan birortasining o'rtasini ajratmaymiz dedilar. Va eshitdik va itoat qildik. G'ufronaka, seni kechirishligingni so'raymiz ey Robbimiz va sengadir qaytib boradigan yer deb aytdilar. Suyutiyat yaptılar ki, Âmana, saddaqa Rasulü Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Rasulullah iman keltirdi, tasdik kıldı. Bime unzile ileyhi min Rabbihi minel Kur'ani. Rabbisi tarafından şürüngen, Kur'an'dan ibaret bugen nersege. Vel mu'minun, atfun aleyhi. Bu Rasulullah ki atf buluyat. Ve mu'minler hem iman keltirişti. Kullun, her birleri, tenvinuhu ivazun anil muzaf ileyhi. Kullundaki tenvin, muzaf ileyhiden ivazdır. Yani kulluhum, ularının her bittesi. Şu hum degen muzaf ileyhi hazıb kılıngan. Bilesle, nahu kitaplarda okudularız, muzaf ileyhi hazıb bulduğunu, onunla tenvin keledi. آمن بالله وملائكته وكتبه har birlari Allohga va uning farishtalariga va kitoblariga iymon keltirdi bil jam'i val ifrodi kutub jam bo'lishi ham ba'zi qiroatlarda kelgan va mufrad bo'lishi ham ya'ni va malaikatihi va kitobihi bo'lib va rusulihi va rasullariga elchilariga yaquluna aytadilarki la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi Allohning rasullari elchilarining birortasini o'rtasini ajratmaymiz deb aytadilar. Fa nu'minu bi ba'din va nakfuru bi ba'd kama fa'ala al-yahud va an-nasara yahudlar va nasroniylar qilganidek payg'ambarlarning ba'ziga iymon keltirsak-da va ba'zilariga kofir bo'lsak bunday qilmaymiz. Hammasiga iymon keltiramiz. وقالوا سمعنا وإشتيك dediler. أي ما أمرنا به سماع قبول. Yani biz amr qilingan narsamizni qabul qilishlik eshitishligida eshitdik. Oddiy bir eshitish emas. Qabul qiladigan eshitishlik bilan eshitdik. Va ato'ana itoat qildik. Nas'aluka sendan so'raymiz g'ufronaka kechirishligingni. Robbana ey Robbimiz va ilaykal masiru va seni huzuringadir qaytib boradigan yer. Al-marji'u bil ba'si. Ba's ya'ni qaytarilgandagi marji' qaytib boradigan yer seni huzuringadir. Walamma nazalatil ayatu allati qablaha shakal mu'minuna min al-waswasati wa shaqqa 'alayhim al-muhasabatu biha fa nazala. Bu keyingi oyatlarga tegishli. Keyingi oyatga o'tganimizda o'qiymiz buni. Lekin bu aslida bu oyatga ham tegishli. Ikkala yerda ham o'qiylik. Bu oyat va bundan oldingilari nozil bo'lganda mu'minlar vasvasadan shikoyat qildilar.
o'zlariga vasvasa kelyap turganligi, fikrlariga, aqllariga har xil nomunosib narsalar kelyap turganligidan shikoyat qildilar. Va shu vasvasaning sababidan Alloh subhanahu va taolo ularni hisob qilishligi ularga og'ir keldi. Shuni payg'ambarimizga shikoyat qilishganida Alloh taolo bu oyatlarni nozil qildi. Ya'ni bu oyat bilan keyingi oyat, Baqara surasining oxirgi 2 oyati nihoyatda fazilatli oyatdir. Nozil bo'lishligining sababi to'g'risida tafsir kitoblarining ko'pchiligida keladi. Mana Suyuti ham ishora qilyapti. Yuqoridagi oyatlarni tafsirida ham biz ishora qilib o'tdik. Lillahi ma fis samawati va ma fil ard va in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Alloh. O'sha nafslaringizdagi, ichlaringizdagi narsani sizlar oshkor qilsalaringiz ham, maxfiy qilsalaringiz ham, baribir Alloh taolo ularni hisob-kitob qiladi degan oyat nozil bo'lganda sahobalarning ko'pchiligi Rasulullohning huzuriga keldilar va tiz cho'kib o'tirdilar. Yig'lagan holatda aytdilarki, ya Rasululloh, biz kullifna minal a'mali ma nutiq, as-salat va siyam va jihad va sadaqa. Kuchimiz yetadigan narsalarga mukallaf bo'ldik. Namoz, roza, jihad, sadaqa. Endi vaqat anzalallohu alayka hazil aya va la nutiquha. Endi Alloh taolo sizga bu oyatni nozil qildi. Bunga kuchimiz, toqatimiz yetmaydi. Bunga amal qila olmaymiz. Fikrimizga ega bo'la olmaymiz. Qanchalik harakat qilyapmiz, baribir fikrimizga yomon narsalar kelib ketyapti. Haydayapmiz, daf qilyapmiz, yo'qotishga harakat qilyapmiz. Baribir ham kelaveryapti. Bunga bizning kuchimiz yetmas ekan deyshti. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, "Aturidun an taqulu kama qala ahlul kitobayn min qablikum, sami'na va asayna?" Sizlar o'zlaringizdan oldingi ikki ahli kitob, Yahud va Nasroniylar eshitdik va isyon qildik degandek gapni aytmoqchimisizlar? Yahud Nasroniylarning gapini gapirasizlarmi, sami'na va asayna deysizlarmi? Eshitdik va isyon qildik deysizlarmi? Qarang, demakki bir inson Qur'on va hadisning hukmini eshitdim, tushundim, ammo amal qila olmayman deyishligi yahudiyat va nasroniyatdir. Payg'ambarimiz alayhissalom mana bu og'ir gapni sahobalarga aytayaptilar. Sizlar ham sami'na va asayna deysizlarmi? Bal qulu sami'na va ata'na, g'ufronaka robbana va ilaykal masir. Balki sizlar eshitdik va itoat qildik. Ey Rabbimiz, seni kechirishligingni, mag'firatingni so'raymiz. Seni huzuringga dur qaytib borishlik deylar. Degandan keyin sahobalar yana Rasulullohga itoat qildi. Faqalu sami'na va ata'na g'ufronaka robbana va ilaykal masir. Eshitdik va itoat qildik. Ey Rabbimiz, seni kechirishligingni, mag'firatingni so'raymiz va seni huzuringga dur qaytib borishlik deyishdi. Fa anzalallohu fi isriha, ularning shu gaplari, mana shu suhbatlar orqasidanoq Alloh taolo amanar rasulu bima unzila ilayhi min robbihi val mu'minun degan shu oyatlarni nozil qildi. Qarang, sahobalar ham inson edi. Ya'ni biz sahobalarni o'ylaganimizda xuddi farishtalarni tasavvur qilgandek tasavvur qilamiz. Sahobalar ular boshqacha inson edi. Boshqacha insonligi iymon va amal e'tiboridan. Lekin jasad e'tiboridan, maxluqlik e'tiboridan boshqalar qanday bo'lsa shunday inson. Lekin ular qattiq ishandilar va qattiq itoat qilib, qattiq amal qildilar, ibodat qildilar, dinga xizmat qildilar, shuning uchun darajasi nihoyatda baland bo'ldi. Va bu narsa sizni ham qilishingiz mumkin bo'lgan narsalar. Qarang, mana sahobalar to'g'risida hozir aytilib turgan narsa ko'pchilik bexabar bo'lgan narsa. Odamlar noto'g'ri tushunmasin deb ulamolar ko'p aytishmaydi buni. Va ba'zi ahlilim o'zlari ham to'g'ri tushunalmaydi. Sahobalar qanday qilib Rasulullohning huzuriga kelishatda biz buni ko'tara olmaymiz, bunga itoat qila olmaymiz, buni qabul qila olmaymiz deydi. Bu to'g'ri emas-ku deydi. Bo'lishi mumkin. Sahobalar inson edi. O'tgan oyatlarning tafsirida aytdik. Sahobalar bu masalada ko'p kelishdi. Ya Rasululloh, bizning qalbimizga, fikrimizga shunday yomon narsalar kelyaptiki, uni gapiradigan bo'lsak, gapirgandan ko'ra yonib ketganimiz yaxshi. Shunchalik yomon narsalar kelyapti dedi. Payg'ambarimiz alayhisalomga sahobalar sarih edi, ochiq edi. Butun narsani ochiq bayon qilishib olar edi. Shunga o'xshab
Mana bu oyat nozil bo'lganda oldiniga amal qilishga harakat qilishdi. Qaydiki bo'lmayapti. Ya'ni har bitta inson mana hozirdan boshlab turib o'zini bir imtihon qilib ko'rsin. Men aqlimga, shariatga xilof bo'lgan narsa olib kelmayman desin. Qani bir harakat qilib ko'rsin-chi? Bo'lmaydi, imkonsiz. Insonmisiz? Aqlingiz bormi? Tirikmisiz? Demakki, aqlingizga, fikringizga yomon narsalar kelaveradi. E'tiqodiy masalalarda, ibodat masalalarida, gunoh masalalarida. Zohiran qaraganda nihoyatda mukammal yaxshi insonsiz, lekin fikringizga bir qarasiz o'g'irlik kelyapti, bir qarasiz zino kelyapti, bir qarasiz u kelyapti, bir qarasiz bu kelyapti. Shunday narsalar kelyaptiki, agar aqlingizga kelyapti degan narsalarni oldinlarga aytib bersangiz, hammasidan yuz o'giradi. Nihoyatki sen shu narsalarni o'ylab turgan bo'lsang deydi. Nihoyatda yomon narsalar keladi aqlingizga. Lekin u narsalarni siz rad qilganingizdan keyin, daf qilganingizdan keyin sizga savob bo'ladi, darajangiz baland bo'laveradi. U narsalar sizdan emas aslida, u shaytondan. Shayton sizga shu gunohlarni chiroyli ko'rsatib, sizni shu gunohlarga tortmoqchi. Haqiqatan ham bu narsalarga kelishligi insonning toqatidan tashqari bo'lgan narsa. Chunki shayton tarafidan bo'lyapti. Siz shaytonni og'zini bog'lab qo'ya olmaysiz-ku. U keladi, gapiraveradi. Lekin shuni rad qilishlik yoki qabul qilishlik bizning toqatimizda bo'lgan narsa. Bizning qo'limizda bo'lgan, bizning vazifamiz bo'lgan masala shuki, shuni rad qilishlik, inkor qilishlik, bo'g'iz qilishlik, nafrat qilishlik. Shundan najot topamiz. Agar shaytonning gaplariga ishonib ketadigan, ta'sirlanadigan bo'lsak, unda halok bo'lamiz. Masalaning haqiqati shu. Sahobalar oldiniga aqllariga hech keltirmaslikka harakat qildi, qo'llaridan kelmadi. Keyin mana nihoyatda odob bilan Rasulullohning huzurida o'tirib, aytishyaptiki, "Ya Rasululloh, hamma narsani qabul qildik, amal qildik. Bu qo'limizdan kelmaydi" deydi. Shunda payg'ambarimiz alayhissalom mana tarbiya qilyaptilar. Bunday demanglar. Sizlarning bu gaplaringiz Yahud va Nasroniylarning gapiga o'xshaydi. Bu bilan payg'ambarimiz sahobalarni so'kkani yo'q. Sizlar yahudiymisizlar, sizlar nasroniymisizlar degani yo'q. Xato qilyapsizlar. Bu xatolaringiz Yahud nasroniylarning xatosiga o'xshaydi. Tez bu xatodan qaytinglar deyaptilar. Sahobalarning fazilati shu ediki, ular xato qilishganda darro xatosini e'tirof qilishib, haqqa qaytishar edi. Darro xatoni tark qilishar edi. Shuning uchun ular nihoyatda tez rivojlanib ketdi. Har bitta inson shunday. Kullu bani adam xatoun. Odam bolasining har bittasi xatokordir. Baribir xato sodir bo'ladi hammamizdan ham. Lekin sahobalardek bo'lishligimiz uchun xato sodir bo'ldimi, darro uni e'tirof qilib, tark qilib, yuz o'girib, tavba qilib, haqqa qaytishligimiz kerak. Sahobalar kelishdi mana. Payg'ambarimiz alayhissalom aytdilar, "Noto'g'ri qilyapsizlar sizlar. Sizlar balki sami'na va ato'na deylar. G'ufronaka robbana va ilaykal masir deylar." Diyodi sahobalar oldin qanchalik o'ylangan bo'lsa ham, nima fikrlarga kelgan bo'lsa ham, baribir yana Rasulullohga itoat qildilar. Payg'ambarimiz alayhissalomga itoat qildilar. Payg'ambarimiz alayhissalom qaysi kalimalarni o'rgatgan bo'lsa, ayni shu kalimalarni aytdilar. Mana nima bo'ldi? Shu kalimalarni aytib, yana itoat qilganligining barokatidan Alloh subhanahu va taolo ular to'g'risida oyat nozil qildi. Rasululloh va u kishi bilan birgalikda mu'minlar, ya'ni sahobalar o'zining Robbisi tarafidan nozil qilingan narsaga iymon keltirdi deb Alloh taolo ularning iymonini qabul qildi va ularni iymon keltirganligini e'lon qildi va o'zining kalomida zikr qildi. Shuning uchun aqida kitoblarida o'qidik, bizni xato qilishligimiz boshimizga musibat kelishligi uchun emas. Aslida bir xato qilishligimiz aslida agar biz ehtiyot bo'lsak, Qur'on hadisiga bo'ysunsak, darajamizni ko'tarilishiga sababchi bo'ladi. Sahobalar zohirida xato qildilar. Bu hukmda qabul qila olmaymiz deb. Ammo Rasulullohga bo'ysunishdi. Nihoyatda ularning ko'ziga og'ir ko'ringan masalada ham itoat qilishdi. Rasululloh nima degan bo'lsa, shu kalimani takrorlashdi. Qarang, Alloh taolo ular to'g'risida oyat nozil qildi, ularni maqtadi va ayni kalimalarini zikr qildi. Nima deyishgan bo'lsa, shuni aytyapti, qarang. Qalu
Sahabeler etti ki, Semi'ne ve ata'ne, gufraneke Rabbena ve ileykel mesir. Kur'an-ı hadis, bana bu nesillerden bizi terbiye kılıyordu ki, hey insan, sen bir nesillerde gafir yapsan, Allah kelime dur diyebsen, ağzından her hal gafirler çıkıyordu, yakşı yakıyordu. Sen Allah Teala bilmeyordu demek ki, Allah şu derecede biliyordu ki, bana sahabeler ne dediğin bu ise, aynı nesillerin akıl kılıp ayet nazır kılıyordu. Allah Subhanehu ve Teala kuluya nihayet derecede yakındır. Hiç kim kulga Allah Subhanehu ve Teala çelik yakın emez. Ve ki yenge ayette hem Bekara suresinin en ahirgi ayeti hem nihayette mükemmel bir ayet. Üyerde hemen şu kuldan kiledigen ibadetler, kemiğidigen ibadetler, şular meselesi de bahs kılınadı. Bu ikili ayetinin nazırı buluştuğu turiste sahabelerinin bana şu fiilleri, işleri rivayet kılınadı ki bu ayetler nazil buldu. Allah Teala'nın işlerinde nihayette büyük hikmetler var. Sahabelerinin amalları bana şunga doğru geldi. Şimdi bu ayetinin yukarıdaki ayetlerine nispeten bu ayetini şimdi hazır bu ayet Bekara suresinin ahırda geldi. Bekara suresine nispeten alakası. Bekara suresi de gördünüz bütün meseleler beyan kılındı. Cihat meselesi öttü. Zekat meselesi öttü. Namaz öttü. Ruza bar. Hemen mesele öttü. Hac, umre. Bütün meseleler zikir kılındı. Ticaret. Şimdi bu ayetine Allah Teala bu hükümlerine nispeten kendi muamele kılıçlığımızı öğret yaptı. Sizler iman getiriler de yaptı. Tasdik kılıyorlar de yaptı. Her kandı hüküm giden vakitte semiyene ve ata'ne deyiler de yaptı. Zaten biz sizler düsturlarızı kullarızdan kemiği diken de seni yüklemeyimiz. Kıynelgen vakitlerizde bizge dua kılıyorlar de yaptı Allah Ta'ala. Biz uzunuz yardımcı olan mısırlarga de yaptı. Bana sahabeler de kılıyorlar de yaptı. Sahabeler sizlerge örnek, sahabeler sizlerge nemule. Bu ikili ayet şunun için nihayette faziletli. Bütün Bekara suresi gibi, belki bütün Kur'an'a tegishli bo'lgan narsa bu. İslam şeriatidagi bütün hükümlerge, ahkamlarga tegishli bo'lgan masala. Kur'an-ı hadisning bütün hükümlerge biz mana shu ikili ayetke amel qilgan holatda, şu ayetini zikir qilgan holatda qoyim bo'lishligimiz kerak. Allah ve uning Rasulini her qanday hükmünü şu ikili ayetini aytgan holatda kabul qilishligimiz kerak. Kolumuzdan ki gelince amal kılıçlığımız gerek. Bu ayetlerinin fazileti doğrusu diyen nihayet köp ruh ayetler ki gen bazıları bile tanışıp utamız muhtasar halette. Bukhari ve Müslüm'de ki gen sahih hadislerde Peygamberimiz aleyhisselam etediler ki kimi ki Bekara suresinin ahırdaki şu ikili ayetini keçesi okusa kefetehu. Bu ikili ayet onge kifaya kıladı dediler. Yani keçesi. Yani keç kirgenlendi. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselam fi leyletin deyettiler. Keçesi deyettiler. Keçesi ise kıyaş batkenden kim başlanadı? Şam'dan başlanadı. Şu Şam'dan kim kaysi vakitte okusuz buluradı. Kimi ki şunu okusa şu ikili ayet onge kifaya kılıyordu. Yani hemen asada yeterli buluyordu. Bütün yaşlıklarını celp kılıçlıkta ve bütün yamanliklerden selamet kalışlıkta yeterli buluyordu. Yine başka rivayetlerde geledi ki Ebu Ubeyd, Darimi, Tirmizi, Nesai, İbn-i Hibban'la rivayet kıyken Hakim Sahih diyen hadiste Peygamberimiz Aleyhisselam etediler Allah Teala yer osmonlarını yaratışından 2000 yıl aldın bir kitap yazdı. İnne Allah'a ketebe kitaben قَبْلَا يَخْلُقَ السَّمَوَاتِ وَالْأَرَضَ بِأَلْفِ عَامٍ فَاَنْزَلَ مِنْهُ آيَتَيْنِ خَتَمَ بِهِمَا سُورَةَ الْبَقَرَةِ Kim? Bana şu kitaptan iki de ayetini nazıl kıldı. Şu ikili ayetinden Bekara suresini bitirdi. Yani, demek yer-i Osmanlı'nın yaratılışlığından 2000 yıl aldın yazılıngan bu ayetler. Bana şu ikili ayet kaysi bir üyde üç keçe okulsa şeytan bu üyüge yakınlaşılmaydı diyettiler.
Yani şu ikili ayet kaysi uyda üç keçe okuladigan bo'lsa, şeytan bu uyga yaqinlashmaydi. Yani kim şeytandan aziyetlenip turgan bo'lsa, manevi ya ki maddi halette, şu ikili ayet okusun her günü keçesi, şeytan yaqinlashmaydi. Yani yaqinlashib turgan bo'lsa, demek ki kamchilik şu adamda. O'zini isloh qilsin. Yana sahih hadislarda kelinadiki, menga Baqara surasining oxiridagi mana shu ikkala oyatlar berildi. Min kanzi tahtil arshi. Aytayaptilarki, arshning tagidagi xazinalardan berildi deyaptilar. Qarang, Allohning arshini tagidagi xazinalardan berilyapti. Lam yu'taha nabiyun qabli. Mendan oldin birorta payg'ambarga bular berilgani yo'q. Birorta payg'ambarga berilmagan bir ne'mat bu. Oyatlar, shu kala oyat hech qaysi payg'ambarga, demak hech qaysi ummatga nasib qilmagan bir oyatdir. Bizga nasib qilyapti mana. Buni qadr qiymatini bilaylik. Demak, iloji boricha har kuni kechasi o'qishlik nima degani? Eslashlik degani. Esimizdan chiqmasin. Agar o'zini alohida o'qishlik qo'limizdan kelmasa, namozda o'qisagan bo'laveradi. Masalan aytaylikki, shu oyatlarni farz namozida ikkinchi rakatiga o'qiysiz ba'zan. Yoki sunnat namozlarda o'qing. Birinchi oyatni birinchi rakatda, ikkinchisini ikkinchi rakatda o'qisa ham bo'laveradi. Yoki namozdan tashqarida bo'sh bo'lgan vaqtlarda shu oyatlarni o'qing, tafsirlarini esling va amal qiling. Qarang, butun hayotingizga tegishli. Butun insoniyat, butun mahluqlarga tegishli bo'lgan masala bu. Yana hokim rivoyat qilib sahih degan hadisda payg'ambarimiz alayhisalom aytadilarki, albatta Alloh taolo Baqara surasini shu ikkala oyat bilan bitirdi. Alloh taolo arshning tagidagi xazinalardan bu oyatni menga berdi. Fa ta'allamuhuma va 'allimuhuma nisa'akum va abna'akum. Shu ikkala oyatni o'rganinglar va ayollaringizga va bolalaringizga o'rgatinglar. فَإِنَّهُمَا أَلْبَتَّ بُوْ اِكَلَ آيَتْ صَلَاتٌ وَقُرْآنٌ وَدُعَوٌ Hem salattır, hem Kur'an'dır. Salat yani namaz, ibadet, yalınmak, sığınmak diyene. Ve duadır. Başka hadislerde bu ayetlerinin şefaat kılıçdaki hem haber verirken. Hulas bu ayetlerinin fazilet doğrusu cüda köbr rivayetler var. Cüda faziletli oyatlardir. Mana endi oyatlarni tafsir qilishlikka kirishaylik. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min robbihi. Rasul, rasuldan maqsad Muhammad alayhisalom. Muhammad alayhisalom u kishiga Robbisi tarafidan nozil qilingan narsaga iymon keltirdi, ishondi. Ya'ni Qur'onga va Qur'onning ichidagi butun narsalarga. Wal mu'minun va mu'minlar ham iymon keltirdilar. Oyatning nozil bo'lishlik sababini aytdik va undan keyin bu oyatlarning butun Qur'onga, butun Baqaraga aloqasini ham aytdik. Shunga ko'ra tushunaveramiz. Mana Rasululloh va mu'minlar iymon keltirdilar, tasdiq qildilar, hech qaysi narsaga qarshi chiqqanlari yo'q, e'tiroz qilgani yo'q, ihmol qilmadilar, tark qilmadilar, bahona qilmadilar. Iymon keltirib tasdiq qildimi? Alloh taolo bizga ham ibrat qilyaptiki, sizlar ham iymon keltiringlar. Qiyomatgacha keladigan butun insoniyat ayni shaklda muomala qilsin. Kullun amana billahi. Ularning har biri Allohga iymon keltirdi. Allohga iymon aqida kitoblarida batafsil o'qiganlarimizdek, Allohning zotiga, sifatlariga, zotiy sifatlari, fe'li sifatlari hammasiga tegishli bo'lgan butun masalalarda faqatgina Qur'on hadisga muvofiq holatda iymon keltirishlik. Allohning butun sifatlarini nihoyatda mukammalligi, butun sifatlarning nihoyatda buyukligi, butun sifatlarning nihoyatda go'zal barkamolligi va birorta sifatida nuqsoniyat ayb yo'qligi, Allohning yolg'iz yagona ma'bud ekanligi, biror narsada Allohga shirk keltirishlik joiz emasligi, bular hammasi Allohga bo'lgan iymonning ichiga kiradi. Iymon masalasiga kiraveradi. Va malaikatihi va Allohning farishtalariga iymon degani
Kur'an-ı hadis farishtalar to'g'risida bizga qanday xabar bergan bo'lsa, shunda iymon keltirishlik. Xilof qilmaylik. Farishtalar Allohning qullaridir, Allohga muhtojdir. Ular iloh emas. Ular hech kimga foyda zarar bera olmaydi. Allohga qattiq itoat qiladi. Nurdan yaratilgan va ular gunoh qilmaydi. Ularni gunohkor deb o'ylashlik joiz emas. Va farishtalarga tegishli bo'lgan butun sahih bir e'tiqod. Va kutubihi Allohning kitoblariga bo'lgan iymon. Allohning kitoblari hammasi Allohning kalomidir. Tavrot, Injil, Zabur, Qur'on va shunga o'xshagan. Adadini ta'yin qilmaymiz. Alloh biladi nechta kitob nozil qilganligini. Mashhuri mana shu 4 ta kitob va sahifalardan nozil bo'lgan. Hammasiga iymon keltiramiz, hammasini tasdiq qilamiz, hammasini yaxshi ko'ramiz. Hammasi Allohning kalomidir. Lekin Qur'ondan boshqa kitoblarni o'tgan ummatlar tahrif qilib, o'zgartirib oldi. Qur'onni ham o'zgartirmoqchi bo'lishyapti kofirlar va dajjal, xoin olimlar, musulmon olimlar Qur'onni buzmoqchi bo'lishyapti-yu, lekin Alloh saqlayapti alhamdulillah. Chunki Alloh o'zi va'da bergan, biz o'zimiz muhofaza qilamiz deb. Allohning kitoblariga iymon degani shu kitoblargagina amal qilib yashashlik degani. Shu kitob bizi dasturimiz, qonunimiz bo'lishlik kerak. Bütün amallarımızda faqatgina Qur'onga muvofiq bo'lib yashashligimiz kerak. Va rusulihi Allohning rasullariga, elchilariga bo'lgan iymon. Bütün payg'ambarlar, bütün rasullar insondir, insonlar ichidan chiqqanlari. Va Allohning qullaridir, bandalaridir, mahluqdir. Ularda ilohlik sifati yo'q. Allohning sifatlari yo'q. Va Allohning ishlarini qilmaydilar. Ular faqatgina elchi bo'lib kelganlar. Faqatgina da'vatchi bo'lib kelganlar. Zimmalarida faqatgina da'vat, tabliğ bor xolos. Ular ham inson. Lekin Alloh taolo ularni boshqa insonlardan tanlab oldi, boshqa insonlarga nasib qilmagan ne'matlar nasib qildi. Shuning uchun ularning darajalari nihoyatda baland, nihoyatda fazilatli insonlar. Lekin butun payg'ambarlar hech kimga zarra qadar foyda va zarar yetkizisha olmaydi. Uni zotan hammasi butun payg'ambarlar butun ummatlarga aytdilar. Va butun payg'ambarlar katta gunohlar va kichkina gunohlardan munazzahdir, ma'sumdir. Alloh taolo butun payg'ambarlarni kechirgan. Butun payg'ambarlar butun hayoti bo'yicha biror marta kufr shirk keltirmagan. Katta gunoh ham qilishmagan, kichkina gunoh ham qilmagan. Lekin kichkina xatolar sodir bo'lgan. Va payg'ambarlar insonlarning eng mukammallaridir. Butun insonlar uchun o'rnak tur namunadir. Butun insoniyatga payg'ambarlardan boshqa hech qanday rahbar kerak emas. Butun insonlarning rahbari payg'ambarlardir. Eng katta rahbar Muhammad alayhisalomdir. Faqatgina musulmonman deganlar emas. Hozirgi vaqtda albatta musulmonlarning ko'pchiligi payg'ambarimiz alayhisalomni rahbarlikka qabul qilishmayapti. Lekin aslida faqatgina musulmonlar emas, yahudiylar, nasroniylar, majusiylar, kommunistlar, demokratlar hammasi faqatgina Muhammad alayhisalomga ergashishligi, faqatgina Muhammad alayhisalomdek bo'lishliklari vojibdir. Butun insonlar va jinlar uchun Muhammad alayhisalom rasul bo'lib keldilar. Allohning payg'ambari bo'lib keldilar. La nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Allohning rasullaridan birortasining o'rtasini ajratmaymiz. Ya'ni butun payg'ambarlarga iymon keltiramiz, butun payg'ambarlarni yaxshi ko'ramiz, butun payg'ambarlarga ergashamiz. Agar bizning shariatimizda ularning hukmlari mansux bo'lmagan bo'lsa. Agar o'tgan payg'ambarlarning ba'zi amallari, ba'zi hukmlari bizning shariatimizda mansux bo'lgan bo'lsa, unga amal qilmaymiz albatta. Chunki o'tgan payg'ambarlarning shariatida ba'zi bir hukmlar bizning shariatimizdan farqli. Keyin Muhammad alayhisalomga kelgan shariat ularning ba'zi hukmlarini mansux qildi, o'zgartirdi. Biz faqatgina Muhammad alayhisalomning shariatiga amal qilamiz. Bu payg'ambarlarning shariati o'sha zamoniga eng munosib, eng muvofiq bo'lgan shariat edi. Kimiki butun payg'ambarlarni qabul qilsa yo bitta payg'ambarni inkor qilsa kofir bo'ladi. Butun payg'ambarlarga kofir bo'ladi. Mana nasroniylar butun payg'ambarlarni qabul qiladi, Muhammad alayhisalomni qabul qilmaydi. Shuning uchun butun payg'ambarlarga, xususan Isa alayhisalomga ham kofir bo'lgan bo'ladi. Yahudiylar butun payg'ambarlarni qabul qiladi, Muhammad alayhisalomni va Isa alayhisalomni qabul qilmaydi. Shuning uchun kofir bo'lishadilar.
Xususan Musoga ham kofir bo'ladi. Shuning uchun Alloh taolo aytayaptiki, haqiqiy mu'minlar birorta payg'ambarni ajratmaydi. Butun payg'ambarlarni yaxshi ko'radi, hurmat qiladi, iymon keltiradi. Va qalu sami'na va ato'na. Va Rasululloh va u kishi bilan birga bo'lgan mu'minlar, sahobalar eshitdik va itoat qildik dedi. Ya'ni qabul qilishlik, eshitishligi, hurmat, muhabbat bilan eshitishlik. Quloq solishlik va itoat qilishlik. Mana bu mu'minlarning shioridir. Mu'min kishi shunday bo'lishlik kerak. Qanday hukm kelsa kelsin. Sahobalarning fe'lidan naql qildik. Sizni ko'zingizga qiyin ko'ringan narsa bo'lsa ham, siz eshitdim, itoat qildim deyishlik kerak. Eshitdim, itoat qildim deyishligingiz kerak. O'sha vaqtda qo'lingizdan kelmasa ham, keyin albatta Alloh yordamchi bo'ladi, oson qiladi o'zi. O'zi shariy hukmlar hammasi oson. Shayton qiyin ko'rsatadi xolos. Siz Allohga taslim bo'lganingizda Alloh taolo shaytonni ketkizadi. Keyin xursand bo'lib, qalbingiz mutmain bo'lgan holatda, hech qiynalmasdan, sevingan holatda amal qilasiz. Shuning uchun nima hukm bo'lsa, sami'na va ato'na deyishlik kerak. Qur'on hadisini haq deb turib, qabul qilib turib, to'g'ri Qur'on hadis haq, to'g'ri. Lekin biz shu hukmlarni qabul qila olmayapmiz, ya'ni amal qila olmayapmiz deyishlik yahud nasroniylarining qilig'idir. Yahud nasroniylar yuqoridagi oyatlarda keldi, sami'na va asoyna dedilar. Eshitdik va isyon qildik dedilar. Eshitdik, bildik hammasini, lekin itoat qilmadik dedilar. Biz ulardan farqimiz eshitdik va itoat qildik deyishligimizdir. Agar biz ham amal qilmasak, yahud nasroniylardan hech qanday farqimiz qolmaydi. Sahobalar shunday dedi. Hozirgi musulmonlarning holati nihoyatda ayanchli. Hozirgi ko'pchilik musulmonlar eshitdik va isyon qildik deb yurishibdi. Qancha tushuntirasiz, ming bahonalarni qilib amal qilishmayapti. Lekin o'zlariga zulm qilyapti. G'ufronaka, Robbana, ey Robbimiz, seni mag'firatingni, kechirishligingni talab qilamiz. Bizni kechirgin. Buning uchun aytilyapti, biz eshitdik va itoat qildik deymiz u, ba'zan kamchiliklar sodir bo'ladi. Ba'zan qila olmay qolamiz. Va ba'zan dangasalik bo'lib qoladi. Ba'zan ba'zi uzrlar chiqib qoladi yoki ba'zan noqis qilamiz. Qilamiz u, mukammal qila olmaymiz. Ba'zan shayton aldab qo'yadi. Shuning uchun Allohga berilgan so'zimiz va va'damizda tura olmaganligimiz uchun G'ufronaka, ey Robbimiz, bizlarni kechirgin. Kechirgin deymiz, Alloh kechiradi albatta, chunki o'zi o'rgatyapti bizga. Va ilaykal masir va faqatgina seni huzuringadir qaytib borishlik. Biz baribir Allohning huzuriga qaytib boramiz. Baribir Alloh taolo hamma narsani so'raydi. Nima qildik? Qanday qildik? Nima uchun qildik? Va nimani qilmadik? Nima uchun qilmadik? Hammasini Alloh taolo so'raydi, bitta-bitta so'raydi. Yaxshi amalimizni ham, yomon amalimizni ham. Modomiki inson baribir Allohning huzuriga borar ekan va butun narsalardan hisob berar ekan, shuning uchun ehtiyot bo'lsin, dunyoga aldanmasin. Dunyoning ichidagi narsalarga aldanmasin. Insonlardan, mahluqlardan, kofirlardan, fosiqlardan, din dushmanlaridan ta'sirlanmasin. Diniga xilof qilmasin. 286. oyat. Baqara surasining eng oxirgi oyati. La yukallifullohu nafsan illa wus'aha. Laha ma kasabat va alayha maktasabat. Robbana لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمين. Alloh subhanahu va taolo nafsga, insonga uning vus'ati, kengchiligi, toqatidan tashqari narsani yuklamaydi. Nafsga, insonga, ya'ni foydasiga kasb qilgan narsasi, o'zlashtirgan, qo'liga kiritgan narsasidir. Va uning zarariga dur,
yana kasb qilgan, o'zlashtirgan narsasi. Ey Robbimiz, agar biz xato qilsak yoki unutsak, bizlarni ushlamagin, muohaza qilmagin. Ey Robbimiz, bizdan oldingilarga yuklaganingdek, bizning ustimizga og'irlikni yuklamagin. Ey Robbimiz, bizi toqatimiz yetmaydigan narsalarni bizning ustimizga qo'ymagin. Bizlarni afv qilgin va bizlarni kechirgin va bizlarga marhamat qilgin. Sen bizning mavlomizsan, bizni egamizsan. Kofir qavmlarning qarshisiga bizga nusrat bergin, yordam bergin. Suyuti aytibdilar. Mana yuqorida aytganimizdek, bundan oldingi oyat nozil bo'lganda sahobalar kelib shikoyat qilishdi. Mana shu oyat nozil bo'ldi, deyaptilar. La yukallifullohu nafsan illa wus'aha, ay ma tas'uhu qudratuha. Alloh taolo insonga, nafsga uning kengchiligi, imkoniyati, toqatidan tashqari boshqa narsani yuklamaydi. Ya'ni insonning qudrati tas'uhu yetadigan narsadan boshqasini. Laha ma kasabat min al-khayri ay sawabuhu. Insonning foydasigadir kasb qilgan narsasi, ya'ni yaxshilikdan nimani kasb qilgan bo'lsa, ya'ni savobi o'zigadir. Va alayha mashtasabat, o'zini zarariga'dir yana kasb qilgan narsasi, o'zlashtirgan, qo'lga kiritgan narsasi, minash-sharri yomonlikdan iborat. Ay vizruhu, ya'ni gunohi ham o'zining ustiga. Va la yu'akhazu ahadun bi zambi ahadin. Birorta odam boshqa odamning gunohini sababidan muohaza qilinmaydi, olinmaydi, ushlanmaydi. وَلَا بِمَا لَمْ يَكْسِبْهُ مِمَّا وَسْوَسَ بِهِ نَفْسُهُ. Ve nafsi vesvese qilgan narsalardan iborat. Lekin kasb qilmagan narsasi uchun ham ushlanmaydi. Yani yuqorida aytilgandek, shayton sizning aqlingizga, fikringizga, qalbingizga har xil yomon narsalar tashladi. Lekin unga amal qilmadingiz. Uning uchun gunoh bo'lmaydi sizga, balki savob bo'ladi. قُولُوا aytinglar. Deylarki, رَبَّنَا لَا تُؤَاخِذْنَا بِالْعِقَابِ. Ey Rabbimiz, bizlarni azob bilan ushlamagin. إِنْ نَسِينَا وَخْطَانَا. Agar unutsak yoki xato qilsak. تَرَكْنَا السَّوَابَ. Ve to'g'rini tark qilsak. لَا عَنْ عَمَدِينَ. Qasdanmas. Yani bilmasdan xato qilib turib, agar to'g'rini tark qiladigan bo'lsak, bizlarni azob bilan ushlamagin. كَمَا خَسْتَ بِهِ مَنْ قَبْلَنَا. Bizdan oldingilarni azob bilan ushlaganingdek. وَقَدْ رَفَعَ اللَّهُ ذَلِكَ عَنْ هَذِهِ الْأُمَّةِ kama varada fil hadisi. Hadisda kelgandek, Alloh taolo o'tgan ummatlarga qo'yilgan ba'zi og'ir hukmlarni bu ummatdan ko'tarib tashladi. Fasvaluhu yatrafun bi ni'matillahi. Bu savol Allohning ne'matini e'tirof qilishlikdir. Ey Rabbimiz, bizlarni azob bilan ushlamagin, deyilyapti. Endi Suyuti nima uchun buni so'rashlik Allohning ne'matini e'tirofidir, deyapti. Uni sababi shuki, ba'zi ulamolar shu oyatning tafsirida e'tiroz qiladilar. Zotan islomda bir inson unutsa yoki xato qilsa, unga gunoh bo'lmaydi. Nima uchun bu oyat nozil bo'lyapti? Ya'ni bu masala zotan ma'lum edi-ku, degan savol keladi. Suyuti aytayaptilarki, to'g'ri, bu masala ma'lum edi, sobit edi dinda. O'tgan ummatlarga berilmagan narsa berildi. Lekin bu oyatni keltirishligini sababi, hikmati shuki, biz shu oyatni o'qib Allohdan so'raymiz, ne'matni e'tirof qilamiz. Ya'ni Allohning ne'matini eslayapmiz biz hozir. Ya Allohim, sen o'tgan ummatlarga bermagan ne'matni bizga beroding. Shu ne'matingni bardavom qilgin bizga. Shu ne'matingni biz qadr qiymatini bilamiz, e'tirof qilamiz. Shu ne'matingni shukrni qiladigan odamlardan qilgin, degan ma'noda, deyapti. Bu bir tafsir albatta. Ba'zi tafsirlarda keladiki, yuhasibukum bihillah degan oyatni, ba'zi tafsirlarda keladi, shu oyat, oxirgi oyat
284. ayetini mensuh kıyan idi. Lekin biz mensuh deyini kabul kılıyımız. Zayıf kavul deyimiz onu. Yuhasibukum bihillahinin tafsiri ayetilindi. Bu ayet yani sahabalarga ve bütün ümmetge en güzel yolda kürseti yaptı. Yani bu meseleler aldığından İslam'da malum bu yenliği. Peygamberimiz aleyhisselam hadiste beyan kıyanlığı. Şimdi ise bu ayetlerden hazır bol yaptığı yenliğine zararı yok. Zaten şimdi yani köp bulardı bunu meseleler. Sahabalar bu arada yaptı yapıradı ya ki Rasulullah bir yaptı yapıradı. Şunu doğrulayıp tahviye kılıp ayetle hazır bulardı. Buluşu mümkün onun zararı yok ona. Rabbena ve la tehmil aleyne isran. Ey Rabbimiz bizlerinin üstümüzü ağırlıkını koymayın. Yüklemeyin. Emran yeskulu aleyne hamluhu. Yani kütarışlık bizi ağır buladığın işini büyüklüğünü koymayın. Kema hamaltahu alellezine min kablina bizden aldıngilerge koygenindek, yüklegenindek. Ey ben İsrail. Yani ben İsrail'ge bazı ağır hükümler koyulgenidir. Yani bizge nispeten ağır. Ozlarge nispeten ağırmaz. Min katilin nefsi fit tavbati. Tavbada insanı öldürüşlik yokşap. Uqtulu anfusakum zalikum khayrullakum inda bariikum degan ayatning ta'sirida aytdik-ku. Yahudiylarning shariatida bir inson shirk keltirilsa, uni qatl qilmasdan boshqa chorasi yo'q. Illo qatl qilinadi, keyin tavbasi qabul bo'ladi. Agar o'ldirilmasa, ming marta tavba qilsin, tavbasi qabul bo'lmaydi. Ammo islomda unday emas. Islomda bir inson kufr shirk keltirgan bo'lsa, tavba qilsin, kechiriladi, uni o'ldirish shart emas. Yuqorida aytilgan bu masala. Va ixroji rub'il mal fi zakati. Zakotda molning 4dan 1ini chiqarib berishlik. Musa alayhisalomning shariatida Tavrotning hukmi shuki, o'sha zamondagi mu'minlar molining 4dan 1ini zakot qilib berishlik kerak edi. 40 ming dollaringiz bo'lsa, 10 ming dollarni chiqarib berishingiz kerak edi. Lekin payg'ambarimiz alayhisalomning shariati qanchalik yengillashtiryapti, osonlashtiryaptiki, 40dan 1 deyapti. 40 ming dollaringiz bo'lsa, 1000 dollarni berasan xolos deyapti. Shunday ham odamlar islomga e'tiroz qilishyapti. Shu ham og'ir kelyapti ularga. Bo'lmasam, islom shariati, payg'ambarimiz alayhisolamning shariati nihoyatda oson, nihoyatda yengil, nihoyatda go'zal bir shariatdir. Va qorodi mavzi'in najosati va najosat yerini kesib tashlashlikka o'xshatdi. Musa alayhisolamning shariatida bir insonning libosiga najosat tegsa, yuvsa pok bo'lmas edi. O'sha yerda kesib tashlashlik kerak edi. Ba'zilar badanda ham deydi, lekin badan to'g'ri kelmaydi. Badanga najosat tegsa, uni ham kesib tashlash kerak deydi ba'zi olimlar, ammo oshirib yuborishyapti ular. Bunaqada Bani Isroilda hamma tarafi yarilib ketadi-ku. Nasroniylarda shariatga ko'ra ayol kishining sochi ko'rinib qolsa, hammasini tagidan qirib tashlashlik jazosi berilar edi. Islomda unday emas. Ayol kishining sochi ko'rinib qolsa, tavba qilsin. Daro to'g'irlab olsin, qaytib ochmasin, ehtiyot bo'lsin ochilib qolmasin. Shariat kechiraveradi uni. Ammo nasroniylarda kechirilmas edi. Ya'ni yahudiylarda ham nasroniylarda ham hijob farz. Internetlardan ko'ringlar yahud nasroniylarning hijobini. Mukammal hijob. Yuzi ham berk bo'ladigan darajada. Yuzi ham ochiq bo'lmagan holatda. Hozirgi vaqtda shu hukmlarga amal qiladigan yahud nasroniylar bor dunyoda. Robbana vala tuhammilna ma la taqata lana bih. Ey Rabbimiz, bizi taqatimiz, kuchimiz bo'lmagan narsani bizni ustimizga qo'ymagin. Taqat yana quvvat degani. Lana bihi min at-takallifi wal bala'i. Ya'ni bular takliflar, buyruqlarning bo'lishligi va balolar, azoblar deyapti. O'tgan ummatlarga kelgan azoblarni bizga jo'natmagin. Va'fu anna bizdan afu qiyin. Ya'ni umhu zulubana gunohlarimizni o'chirib tashlagin. Vag'firlana varhamna. Va bizlarni mag'firat qil, kechirgin, bizlarga marhamat qilgin. Fi rahmati ziyadatun alal mag'firati. Rahmatda mag'firatga nisbatan ziyodalik bor. Agar vag'firlana demaganda varhamna deganda edi, u marhamat mutlaq kelsa, ham kechirishlik, ham gunohlarni kechirishligi, ham yaxshiliklarning kelishligi bo'lardi. Ikkalasi ham bayon kelgandan keyin mag'firat gunohlarning kechirishligi bo'ladi, marhamat esa yaxshiliklarning kelishligi bo'ladi. Shuning uchun aytayapti, rahmatda mag'firatga nisbatan ziyodalik bor deyapti. Anta maulana, sen bizning mavlomizsan. Sen bizning egamizsan. Sayyiduna, sayyidimizsan.
va mutavalli umurina, işlerimizni boshqaruvchisan, işlerimizning egasisan. Fansurna, bizlarga yordam bergin, nusrat bergin, alal qomil kafirin, kofir qavmlarning ziddiga. Biqomatil hujjati val g'alabati fi qitalihim. Ular bilan jang qilyap turganimizda hujjat qoyim qilib va ularga g'olib bo'lishligimiz bilan bizlarga nusrat bergin. Fa inna min sha'nil mawla an yansura mawalihi alal a'da. Chunki mavloning, eganing shanida bir sifatidandir, o'zining qullariga mavali deb qullarda aytibdi. O'zining qullariga yordam berishligidir düşmanlarning ziddiga. Ya'ni o'zining qullariga qullarning düşmanlarning qarshisida yordam berishlik mavloning eganing sifatidandir. Va fil hadisi hadisda keladiki, lamma nazalat hazil ayatu fa qara'aha sallallohu alayhi va sallam qila lahu aqiba kulli kalimatin qad fa'altu. Shu oyat nozil bo'lganda Payg'ambarimiz alayhisalom bu oyatni o'qidilar va u kishiga har bir kalimaning orqasidan qad fa'altu deb aytildi. Qildim. Yoki ba'zi rivoyatlarda na'am deb keladi. Shunday deyildi. U nima degani? Robbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Duo bo'lyapti-ku. Shunda ba'zi rivoyatlarda keladiki, Alloh taolo na'am dedi. Ha dedi. Ba'zi rivoyatlarda keladiki, qad fa'altu. Qildim. Ya'ni ishamayman sizlarga degani. Wala tahmil alana isran kama hamaltahu ala allazina min qablina. Sana'am, ha deyapti Alloh taolo. Yoki yuklamayman. Keyingilar ham shunday. Va'fu anna waghfir lana warhamna deganda ham Alloh taolo qad fa'altu. Qildim. Ijobat qildim, ya'ni qabul qildim. Yoki na'am deb keladi. Mana bu oyat yuqoridagi oyatning davomidir. Sahabalar bo'yin sunuvdi, Alloh taolo nihoyatda go'zal yo'lni ko'rsatyapti va butun ummatga mana bu narsalar bayon qilindi. Bu ne'mat nasib qildi sahabalarning barakatidan. La yukallifullohu nafsan illa wus'aha. Alloh taolo nafsga uning toqatidan boshqasini yuklamaydi. Bu nihoyatda muhim masaladir. Ahli sunna va jamoat aytadiki, shu oyat va shunga o'xshagan oyatlar, hadislar bizga dalilki, demakki Alloh taolo insonning toqatidan tashqari narsani yuklamas ekan. Buni hamma biladi buni. Hamma to'g'ri deydi. Chunki insonning kuchi yetmaydigan narsani unga taklif qilishlik, uni zimmasiga qo'yishlik inson uchun zulm bo'ladi. Go'yanki Alloh taolo insonga zulm qilgan bo'ladi. Va bu joiz emas. Alloh taolani zulm qilishligi mumkin emas. Kimki Alloh taolani zulm qiladi desa yoki zarra qadar zulm qilgansa kofir bo'ladi. Alloh taolo zolim emas. Demak, Alloh taolo hech qachon butun insoniyat tarixida va shu mahluqlarni yaratgandan beri hech qaysi bandasiga kuchi yetmaydigan narsani yuklamagan. Buni hammamiz bilamiz, ammo buni natijasi bor hozir. Bundan bir samara chiqadi. Modomiki shunday ekan, hammamiz buni qabul qilyapmizmi? Demakki, Allohning butun buyruqlariga so'zsiz itoat qilishligimiz kerak. Bahona qilmaslik kerak. Mana hozirgi musulmonlarni ko'ryapsiz, hamma narsada bahona qilishyapti. Kofirlarning qo'lida ezilyapmiz deyapti. Hijrat qilsangiz, hijrat qila olmayapmiz deydi. Nimaga qila olmaysan? Alloh taolo hijrat farz qilganmi? Demak, qila olasan. Kuching bor hijrat qilishlikka. Agar bu inson hijrat qila olmagan holatida Alloh taolo uni hijratga amr qilsa, kuchi yetmagan narsani yuklagan bo'ladi. Bu joiz emas bu. Yoki jihad qilgin desa, bu zamonda jihad qilolmaymiz. Biz hech qanday qudratimiz yo'q-ku, kofirlar nihoyatda qudratli deydi. Yolg'on gap bu, Allohga tuhmat. Jihad qilishlikka bizda qudrat, toqat borki, Alloh taolo qiyomatgacha jihadni farz qildi. Yoki mana ba'zilar bizni ishxonalarimizda, fabrikalarimizda namoz o'qiganini qo'ymayapti, namoz o'qigani imkonim yo'q. Yoki bizni maktablarimizda, universitetlarimizda namoz o'qigani qo'ymayapti. Bizi mamlakatimizda namoz o'qigani qo'ymayapti, namoz o'qiy olmayapman deb uzr aytadi, yolg'on gapiryapti u. Nimaga namoz o'qiy olmaysan? Namoz o'qiy olasan, qo'limdan kelmayapti deydi, yolg'on gapiryapsan. Qo'lingdan keladi. Sen qo'lingdan kelganligi uchun Alloh taolo buyurgan. Alloh buyurdimi, demakki albatta qo'lingdan keladi. Har bitta inson kuniga har qanday holatda 5 vaqt namozni bemalol o'qiydi. Bemalol. Hech qiynalmasdan.
Ha, doğru, senin diyarında namazdan men kılıp duruyor buluşu mümkün. Şu üzüldeyip yaptırıyor adam. Ya ki senin işhaneyinde, fabrikeyinde namazdan men kılıp duruyor buluşu mümkün. Ha, bu asan mesele ki, oylanıp oturduğun mesele mes ki, o diyardan hicret kıl, o fabrikeyi terk kıl, başka fabrikeye bak. Ha, demek ki bu fabrikeye, o şey diyarına yapışı aldın. Allah da bir imtihanı bu. İşte fabrikanın aile günü de namazı terk edip dururken bu ise, belki hani diyardaki bazı bir nefsani sebeplerden, belki o işte dini nesane bahane kılıp, hicret kılıp dururken bu ise, bu katlı günahkar bu. Hem şu taraftan günahkar buluyor da, hem işte ibadet kımasliğinden günahkar buluyor. Terk kısın o nece aylardı. Bazıları dedi ki, Ramazan'da roza tutalım hep ben deyiz. Kıynarım ki hep ben deyiz. Biz dindar, takvadar, tabiplerden, doktorlardan teşhirip görürüz. Bunun cesedi de mesela bir keserliği yok. Demek ki roza tutamadı o. Bahane kımasın. Tutalmaya etten demesin. Bazıları dedi ki, biz roza tutalımız. Ama ıssık vakitte mesela inşaatta işle yapıyoruz, kuruluşta. Şunun için tutalmaya yaptınız deyiz. Seni kuruluşta işletken adamlar ahtamatlardan çıkıp işe bağlı boynunca zancır bağlayıp sudurup geçiş yaptınız yani. Kul kulu hareketi yaptınız yani. Uzun bari yapsan ki. Madem ki işin rozaya zarar kıladı mı, terk kılasan o işte. Ha, bir ay iken, bir ay değil ki roza yani. Bir ay. Bir ay işleme. Nefsani meseleler için işlemeyi koyarsan ki. Ya ki bir karındaşın bidiyet boyan, günah boyan, ısrar boyan bir toy kısa, her kendi işte taşıp, İşte yegesiye, hocayınge, her kendi üzüldü, beyan kılıp, bana bir kedesen ki, bana bir. Bana sen bu meydik ki? Karim. Yani herkes alıp kasık, hemen sen terk duvaramız ki? Yılda bir mettekiledigen Ramazan. Neden yolu tutamayız? Hemen sen terk duvaramız ki? Yılda bir mettekiledigen Ramazan. Neden yolu tutamayız? Hemen sen terk duvaramız ki? Yılda bir mettekiledigen Ramazan. Neden yolu tutamayız? Hemen sen terk duvaramız ki?